Ko'plab klientlarimiz so'rayap turgan narsa bu qo'yqaychimiz bo'ladi, akalar. Akkumulyatorli qo'yqaychi. Xo'p, akalarim, ichida nimalar chiqadi? Ikkitada mana shunday Detos firmamizga tegishli 88 vatli akkumulyator. Xo'p, akalar, buni akkumulyator 88 vatmi deyapsizlar? Buni 48 vatli, mana 48 vatli akkumulyator va 88 vatli akkumulyator, mana ko'rishinglar mumkin. Kattaligini ko'ryapsizlarmi, akalar? Mana shunday ikkita bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari shuni zaryadlagi chiqadi va akkumulyator nimamiz o'zi chiqadi. Mana shunday qo'yqachimiz o'zi chiqadi, akalar. Xo'p, narxi atigi 670 ming so'm chiqadi, kami bor. Kimga shunaqa mana shunday Adetos firmamizga tegishli qo'yqaychilarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilsalaring, bemalol 12 viloyatga yetkazib beraveramiz, akalar. Bexijolat narsa bular, akalar, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Manzilini so'raganlar uchun, akalar, asosiy qatordan 17 beauty do'kon. Bu yog'i ham asosiy qator va orqa tarafimiz Pimka стенка bo'ladi, akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar, do'konimizga tashrif buyurasizlar, akalar.